Surxondaryoda dunyodagi eng katta so'zana tikildi. U xalqaro baxshichilik san'at festivaliga munosib tuhfadir. Boysunlik hunarmandlar ushbu kashtachilik namunasini yaratish uchun 2 oy davomida mehnat qilishdi. Surxon vohasini aks ettiruvchi mazkur so'zanani tikishda turli yorqin rangdagi 16 kilogram ipakdan foydalanildi. Mega so'zanaga oid qiziqarli ma'lumotlar muxbirimiz reportajida. Baxshlar ijrosini o'tov, so'zana yukashtalarsiz tasavvur eta olmaymiz. Zero momolarimizning ko'z nuri, qalb qo'rijo bo'lgan bu buyumlar ana shu o'tovlarning asosiy bezagi va baxshlarga ilhom beruvchi vosita sifatida qaraladigan amaliy san'atning muhim bo'lagi hisoblanadi. Festival maydoni hududlarga xos ana shunday san'at namunalari bilan bezatilgan. Ilk bora o'tkazilayotgan mazkur tadbirga hunarmandlar o'z yangiligi, o'ziga xos bo'lgan tuhfasi bilan qatnashmoqda. Xususan, boysunlik chevarlarning mehnati ham ana shular sirasiga kiradi. 20 nafar hunarmand bilan birgalikda ishlab, mana shu natijaga erishdik va festivaliga taqdim etdik. Tuzanida asosan 5 ta katta oy tasvirlangan, 2 metrni tashkil etadi. Uni atrofidagi 14 ta oyni har biri diametri 1 metrdan iborat. Boysun ham o'zini so'zanisi bilan rekord qo'yish kerak deb oldimizga maqsad qo'yib, mana shu natijaga erishdik. Zardivordan farqli o'laroq so'zanalar asosan uy devorlarining o'rta qismiga osilgan. Qadimdan uni har bir qiz o'zi kelin bo'lib boradigan xonadon uchun atab tikkan. So'z yuritayotganimiz katta hajmdagi ushbu san'at namunasi ham birinchi xalqaro festival uchun maxsus tayyorlandi va bu jarayonda mahoratli hunarmandlar 2 oy davomida tunlarni tonglarga ulab mehnat qilishiga to'g'ri keldi. Qo'limdagi ushbu so'zana 70 santimetrga 70 santimetr hajmda tayyorlangan. Buni tayyor holatga keltirish uchun bitta hunarmanddan o'rtacha 2 hafta muddat talab etiladi. Baxshlar san'ati festivalining o'ziga xos yangiligi va rekordi bo'lgan yana 5 metr uzunligi 22 metr hajmdagi eng yirik so'zanani esa boysunlik hunarmandlar aqlga sig'mas bir vaqtda tayyorlashdi va jarayonlar o'ziga xos tarzda qiyinchiliklarni ham talab etdi. Adashmasam, tikish jarayoni bizga 6 oyga belgilangan bo'lsa, bizlar buni 2 oyda tikib topshirganmiz. Asosi o'zimni onajonim tikkan, o'zimda kelinlik davrimdagi so'zanani nusxasidan ishlatganman. Sözanada 2 toy, biz bu yerda sözanada 5 ta katta toy va 14 ta kichkina oyda joylashtirganmiz. Sözananing atrofi an'anaviy usulimiz oba bilan to'ldirilgan. Bu oba degani suv yurayapti. Har gal boysun bahori o'tgan paytda to'g'risi sulolamiz orzu qilgan mana shuna bir ulkan sözana sahnada yalayib turishini orzu qilganmiz. Bu orzuyimiz baxshichilik festivalida amalga oshdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Surxon milliy urf-odat va qadriyatlari hamda qadimiy an'analarni o'zida mujassam etib kelayotgan bu kabi so'zanalar xalqimizning boy madaniy merosi hisoblanadi. Ta'kidlash joiz, mana bunday san'at asarining xalqaro festivalda namoyish etilishi baxshichilik hamda hunarmandchilikning o'zaro bir-biri bilan uzviy bog'liqligini ko'rsatadi. Malohat Mingliqulova, Feruz Tursunov, Surxondaryo, Yoshlar.